Yana yosh ijodkorlarga navbat bersak, klubimizning doimiy a'zosi Erkinjon Hojimamatovni davraga taklif qilmoqchiman. Marhamat, ulardan sher eshitamiz. Marhamat. Uyg'onib ketaman yarim kechasi. Yulduzlar uyg'onar, ko'z ochar o'lim. Sizni qumsamayman, lekin negadir sochingizni qumsab yulqinar qo'lim. Uyg'onib ketaman yarim kechasi. Tars-tars yoriladi xasta tomog'im. Sizga borgim kelmas, lekin negadir ko'changizni izlab borar oyog'im. Uyg'onib ketaman yarim kechasi. Tun oflaq jonimga bermagay tuzim. Sizni ko'rgim kelmas, lekin negadir bir ko'ray deb yum-yum yig'laydi ko'zim. Uyg'onib ketaman yarim kechasi. O'z dilim o'zimga yetkazar zulm. Mening aytkim kelmas, lekin negadir ismingizga donib borgaydir tilim. Qovjirab qovjirab tomog'im yonar. To'g'onday buzilib ketar lablarim. Siz g'oyat baxtdorsiz meni unutib, sizga eshitilmas yolg'on gaplarim. Uyg'onib ketaman yarim kechasi. Burkanib shuhratu shonu sharafga, menga kerakmassiz sizni sog'inib, to'rt muchim ketadi to'rtta tarafga. Erkinjon.